What the qanisan, Jamol? Nimalar bo'lyapti? What? What the? Dumaloq, Jamol! Qayergasan? Uygamisan? Jamol. Ye? Nimalar qilyapti bu? Ye? Shunaqa joyi bormi uni uyda? What the? What? Tunnel bo'lar ekan uyda. Xo'p, tushaylikchi. Okey. Yo! Yo! What? Bro, Kudimi Minecraft dumaloq bo'lib qolibdi. Kudimi bu yoqqa chiqqan. Okey, chiqdimi? Okey, qara. Minecraft dumaloq. Menga bu juda yoqa boshladi. Men bu yerda hammasini ko'rishim kerak. Hamma kerak narsalaringni olib chiq. Biz sayohatga chiqamiz. Mayli, go. Men ham kerak narsalarimni olaman. Let's go. Dumaloq Minecraft. What? Yo. A few moments later. Yo, what? Trillion yildan beri kutib turman. Hali ham kelgani yo'q, a. Uf, o'zi nima qilyapti? What? Keyin narsalar shumi? Let's go, bro. Короче, biza ana bu yerga borishimiz kerak. Xo'p, o'sha yerga sayohatga chiqamiz, keyin uzoqroqqa ketamiz. Men dumaloq yerda hamma joyini ko'rib chiqishim kerak. Go. Bu bilan реально. Let's go, bro. Bitta suvga sakrab ko'ray. Bitta ko'ray. Go, sakra. Sakra. Yo, let's go. Nihoyat o'rmonga ham kirib olyapmiz. Wow, уже juda реальный chiroyli ekan, ha? Короче, hayot qonuniga o'tamiz. Bizlar rivojlanib olishimiz uchun bizlarga birinchi o'rinda daraxt kerak. Xo'p, mana bu daraxtni sindirishimiz kerak. Let's go. Xo'p, buni ko'zi bor. What the fuck? Ikkinchi o'rinda esa bizga ovqat kerak. Uning uchun bizga qilich kerak. Qilich bilan ovqat topamiz. Let's go. To'xta, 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 to'xta. To'xta. Qayerga ketyapsan? To'xta. Xo'p, endi biza bironta yashash uchun joy topishimiz kerak, to'g'rimi? Xo'p, tushamiz. Yo, what? Bro, ichiga kirib ko'rishim kerak men. Let's go. Siz shu yerda turib turing, okey? Xo'p, mana yaxshi ham fonar olib olgan ekanman. Xo'sh, okey. Wow. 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 Let's go. Sandiq. Xo'sh. Ye, qanaqadir kitob bor ekan. Yo, what? Men faqat dumaloq yer ko'ramanmi desam, mashina bozor ham bor ekan. Let's go. Shu yerda mashina sotib olib, tezroq o'z joyimizga boramiz. Xo'p, kiramiz. Jamol, kir. Xo'p, assalomu alaykum, xola, yaxshimisiz? Короче, bizga mashina kerak edi. U qayerda? Uyning orqasida. O, lekin ovozingiz o'g'il bolanikiga o'xshaykan. Men bir mashinani ko'rib kelay, Jamol, sen shu yerda turib tur. Let's go, uyning orqasida dedimi? Xo'p, okey. Wow. Wow. Okey, olaman. Короче, buni narxi qancha ekan? Bro, Yo, what, bro, qara fil. Men umrimda filni ko'rmaganman, sal yaqinroqdan ko'raylik. Yo, let's go, fil. Yo, what? Yo'qol, urib qo'ydi, qoch, bro. Yo, what? Yo. What? Yo, yaxshi ham reklama ekan. Qo'rqib ketaman. Yo, bu tezroq reklama qilmasa bu film tinch qo'ymaydi. Короче, obunachilar, bu Minecraft kanaliga tezroq obuna bo'lib qo'yinglar. Hozirda ularning 415 ta obunachi bor. Keling, ularga 500 ta obunachi beramiz. Agar obuna bo'lish tugmasini bilmasanglar, mana bu yerda obuna bo'lish tugmasi bor. Yo, bu qo'rqinchli film. Obunachilar, tezroq obuna bo'lamiz. Kanal описание da va kommentda ko'k ссылка orqali o'tib hozirroq obuna bo'lamiz. Va oxirgi videosida heklarda salom deb yozib qoldiringlar. Men tezroq bu yerda ketmasam, mana bu film meni tinch qo'ymaydi. Iltimos, obunachilar, obuna bo'linglar. Men bu yerda tezroq ketmasam, bu film meni o'ldirib qo'yadi. Hoy, nega? Senga ham reklama kerakmi? Unda mening Telegram kanalimga o't. Barcha ma'lumotlar описание da bo'ladi. Yo'q, короче, biz uy qurishimiz kerak. Buning uchun bizga taxta kerak. Xo'p, menda топор o'zimga yetar ekanda, o'zingda bormi топор? Menda faqat bittada. Ha, let's go. Bor ekan u, bo'ldi, мужик, bor. Men ham daraxt olib kelay. Let's go. Yo, bro, keldingmi? Короче, olib kelgan taxtalaringni bersang, men shu yerda uy qurmoqchiman. Wow, bir стак 64 tami? 3 стак 64 ta. Oh, let's go. Короче, sen boshqa ish bilan shug'ullanib tur, men shu yerda uy qurib turaman. Qo'lni qilsak birinchi. Let's go. Okay, let's go. Okay, xo'sh. Ya, oh, okay, let's go. Aha, bu yerdan ham pol qilsa. Yo, what? Bro. Wow, okay, let's go. Bitta yotoqxonani junini olib kelibdi. Okay, qo'yamiz, qo'yamiz, qo'shib tur. Qo'yamiz, Wo. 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 Bitta joyga qisib o'tirolmaysanmi? Endi o'zimga bitta yotoq qilsam, kechga mazza qilib uxlayman. Xo'p, mana, let's go. Xo'p, mana bu yerdan qo'ysam, okay, yo. Yo, what, bro? Xo'p, bro, biza fermachilikni ham yo'lga qo'yishimiz kerak. Xo'p, bu yerga chiq, okay. Eshikni yop, sovuq kiradi. Mana bu yerdan biza ferma joyini quramiz, okay? Xo'p, sen shu yerdan fermaga tekislab joy qilaver, men qo'y, sigirlar olib kelaveraman. Xo'sh, okay, let's go. Men ana bu teshikdan borib qo'ylarga qaraychi. A few moments later. Kelyapsizlarmi? Yo, what the fuck is that, bro, man? Yaxshi, ortamdan yuraveringlar. Go. Yo, what the, Jamol, dahshat quribsan. Eshikni och, qo'ylar kelyapti. Kiringlar, kir, kir, kir. Okay, kir, kir. Tezlash kerak. Qarab o'tiribsan, nimaga qarab o'tiribsan? Let's go. Endi bizlarning qo'ylarimiz bor. Sen bu yoqqa chiqqan garang qo'ymisan sen? Okay. Wow, dahshat u, ha. Endi bizlar fermachilik bilan shug'ullanamiz. Nima uchun qo'y bo'lmayapti? Jamol kelmayapti что-то. Anchadan beri yo'q uyda. Xo'p, qani? Ha, kelyapti-yu. Qo'lida nimadir bor. Menimcha, o't-o'lanlar olib kelyapti. Aytgan o't-o'lanlar. Okay. Mana bu nima uchun qo'yilmayapti ekan, ha? Assa, o keldimi? Yo'q. What the fuck? Buni nima olib kelding? Yo'q!